Grijani faqat ukol-dorilar bilan davolab bo'lmaydi. Agar siz quyidagi to'rtta bosqichni to'liq bajarmasangiz, og'riqlar vaqtincha yo'qoladi, lekin keyin yana qaytadi. Birinchisi, muskullardagi siqilish, ya'ni spazmni yo'qotish kerak. Agar muskullar spazmda, ya'ni qisqargan holatda bo'lsa, nervlarni bosib qo'yadi va og'riqlar ketmaydi. Ikkinchisi, nerv va muskullardagi yallig'lanishni yo'qotish kerak va bosimni kamaytirish kerak. Shundagina nervlar tinchlanadi va og'riqlar kamayadi. Uchinchisi, umurtqalarni to'g'rilash kerak. Agar umurtqalar to'g'rilanmasa, bosim saqlanib qoladi va og'riqlar yo'qolmaydi. To'rtinchisi, eng muhimi, umurtqa orasidagi disklar faoliyatini qayta tiklash kerak. Bu disklar o'zini funksiyasini bajarmasa, grija qayta-qayta bezovta qilaveradi. Shu to'rtta bosqichni to'liq bajarsangizgina grija to'liq davolanadi. Bizni markazda aynan shu to'rtta bosqich asosida kompleks muolajalar o'tkazamiz. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Bundan qiziqarli ma'lumotlar hali oldinda. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.